Xursand bo'lishni istaysizmi? Har orqangizdan gapirganga quloq solmang. Har so'z berganni so'zda turadi deb o'ylamang. Har tanishgan insoningizni o'zingiz kabi bilmang. Baxtsiz qilganni emas, huzur berganni yonida qoling. Sizni yoqtirmaganlarga tabassum qiling va yo'lingizda davom eting. Boshingizga kelgan yomonliklar uchun sabr, ne'matlar uchun shukr qiling. Har bir narsani Allohdan va qilgan amallaringizdan deb biling. Insonlardan hech narsa kutmang. Olishdan ko'ra berishni ko'proq yaxshi ko'ring. Pokiza qalbingizda insonlarga nisbatan nafrat va xafagarchilik saqlamang. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, bu dunyo o'tkinchi ekanligini va bir kun hammasi tugashligini unutmang. Istig'forni ko'paytiring. Tavbani ko'paytiring. Alloh qaytarganlaridan qaytib, taqvoyingizni kuchaytiring.